Assalomu alaykum. Xush kelibsiz menim YouTube kanalıma. Men bugün sizlarga Türk xalqının yemagin pişirib ko'rsatib ketam. Bu qiymalı pidi, dilinni lepyoshki deb ataladi. Buning uchun kerak bo'ladi farsh pişirishga, keyin qamırını qoyışka gerek buladı. Kiyin kartoshkını pişirişke spetsiyalar qoyış gereken. Men sizlerge barın kursatıp, hazır sulap gitemen. Birinci biz qamırını yasay başlayımız. Qamırını azgine kütarilgenin kütemiz. Bunun üçün nasalar kerek ikenin hazır men suleymen. Mina bir desertni kaşık şeker aldık. Bir desertni kaşık droji aldık. Azgina su, bu drojini eritish uchun bunda 75 gramga yaqin rastitilni moy va 1 bokal sut aldik. 700 gramga yaqin un aldik. Mana hozir drojimizni qo'yib, uni suv bilan eritamiz. Suvni eritgancha shakarimizni da qo'yamiz. Hozir barin güzel aralaştırıp drojimizni eritamiz. Mana bizning drojimiz eridi. Mayimizni qo'yamiz. 50 gramdan 75 gramgacha olirga kerak. I sutimizni qo'yamiz. Tuqum qo'ymaymiz. Mana azgina choy qoshiqdan men tuz qo'ydim. Hozir unimizni ilab qo'sha boshlaymiz. Qoshiq bilan birinchi aralashtiramiz, keyin qo'l bilan ezamiz. Qo'l bilan ezgandan keyin o'z halini ketirib, yumshoq va qatib bo'lmasin. Mana shunday elastichni bo'larga tiyish. Hozir uni sovutqa olib, tabaqa qo'yamiz, yopatib, qapatib 1-30-40 minutqa azgina ko'tarilsin uchun. Bular tayyor bo'lguncha biz men sulab ketaman. Farishni necha qilganimni i kartoshkani pishirganimni. Mana hozir qamirlarimizni havosini chiqardik. 2 ga bo'lamiz. 2 dan bo'lgandan keyin yana 5 ta lepyoshkaga bo'lamiz. Bu bik uzun pishadi, uzun duxovkada pishiramiz. Protvinga qo'yib, mana men lepyoshkalarimni barin hozir bo'ldim. Untaga hozir barindan lepyoshka mana shunday yasab chiqaman qo'l bilan. Bu qamir bik go'zal qo'lga tinglaydi, go'zal ochiladi. Mana kartoshkani men pishirdim, ezdim, farishnada pishirdim. Hozir men sulab ketaman narsalar olganimni. Farish uchun men 200 gram nachinka uchun farishni oldim, 200 gram. Keyin ona 3 ta piyozni mayda qilib kesdim, 1 bolgarskini, keyin yarim puchok petrushka ukropni i 2-3 ta piyozni olib barin tavada azgina qizdirib pishirib oldim. Kartoshkani da 2-3 kartoshkani pishirdim. Pishirgandan keyin uning ichiga azgina qizil qalampir, qora qalampir, tuz qo'ydim. Mana men hozir kartoshka bilan yasayman bizning pidini. Hozir mana shulay barin birinchi yasab chiqamiz. Nachinkalardan azgina buyuk etib emas, mana pirojkiga o'xshatib hozir ularni barin yopamiz. Keyin men yana so'layman narsa qaysi necha qilishni sizga so'lab ketaman. Mana bizning qamirdan 10 ta pide chiqdi. Bularni hozir tayoq bilan mana 10 ta chiqdi. Hozir mana qo'l bilan azgina bosib qamirni yoyadigan tayoq bilan ustundan o'tkarabiz va uzaytabiz, uzun itabiz. Mana uzun bo'ladi shulay. Ichinda mana kartoshka bor. Kartoshkaga aytganimda qora qalampir, qizil qalampir, tuz qo'ydim. Bularni mana hozir shunaqa azgina ezib chiqamizda protvinimizga qo'yamiz. Protvinimizga obязательно qog'oz pergamentni yoying. Mana bizning
pidilarimiz, lepeshkalarimiz tayyor. 250 gradusga 15-20 minutga qo'yamiz. Ana aldan qo'yar oldindan lepeshkalarimizning ustun obязательно suv bilan oddiy qaynagan suv bilan surtingiz. Mana men hozir yasayman oxirgacha. Menim 10 ta edi. Anga to'lki 4 tadan siyadi. Mana bizning pidilarimiz tayyor. Chiqargandan keyin ustun azgina rastitelniy moy bilan surib chiqinglar. Qamiri yumshoq bo'ladi. Bu qamir azirak pishganda qatiroq bo'ladi. Ustun latta bilan ya sochiq bilan qapatib turingiz. Bu bik tatlı, bik güzel yemek. Men sizlarni barig'izga da yoqimli ishtaha deyman. Siz ham qilib ko'ringiz. Buning bik og'ir to'g'il. Agar narsalarni da so'lamagan bo'lsam, men o'zimning anda videomning astına barın yazarım. Layık koyun. Sağ salamat bo'ling.